So'nggi yillarda Oktobank internet ekvayringi biznes vakillari orasida eng yaxshi yechimlardan biri sifatida e'tirof etilmoqda. Biz bayram arafasida mijozlarimiz bilan uchrashib, ularni Oktobank bilan ishlash tajribasi va nima uchun aynan bizni tanlaganliklarini o'zlaridan eshitishni istadik. Mediapark O'zbekistondagi yirik maishiy texnika va elektronika retailer tarmog'i biz mijozlarimizga tez, ishonchli va qulay xarid tajribasini berishga harakat qilamiz. Ham offlayn, ham onlayn formatida. Smartcast kompaniyasini rahbariman va asoschilardan biriman. Biz 2023-yil 29-dekabrda kompaniyaga asos solganmiz. 70 tadan ortiq hamkorlarimiz bor. 3,5 mingtaga yaqin ekranlar bizning platformamiz yordamida boshqariladi. Bizning turfirma xalqaro miqyosdagi turfirmalardan biri hisoblanadi. Birinchi filial Qozog'istonda уже 16 yildan beri ish yuritib boradi. Biz Oktobank bilan ancha yillardan beri birga ishlab kelamiz. Ayniqsa onlayn to'lovlar yo'nalishida bu biz uchun juda ham muhim rol o'ynaydi. Biz uchun eng muhim omillar tezkor ishlash, qo'llab-quvvatlash va qulay integratsiya. Oktobank bularning barchasiga to'liq javob bera oladi. Biz O'zbekiston bozorida o'z o'rnimizni egallaganimizdan keyin tashqi bozordan kengaymoqchi bo'ldik. Ulardan bittasi mijozimiz Saudiya Arabistondan edi. Ulardan to'lov qabul qilishimiz kerak edi. Shunda muammoga duch keldik. Bizga ekvayring kerak edi. Men rekomendatsiya so'radim bankda ishlaydiganlardan. Qaysi ekvayring yaxshi? Shunda sizlarni tavsiya qilishgan. Chunki Mastercard, Visa Card, UnionPay hamma kartalardan to'lov qabul qilsa bo'ladi. Oktobank bilan ishlayotganimizga xudo xolisa ro'parasa 1 yil bo'ladi. Bilasiz, ko'pchilik hozir ish bilan band, chet elda ishlashadi, lekin yaqinlari Toshkentda bo'lishadi. No, hali onlayn oplata yo'lga kiritilmagan edi. Shunda bizning kompaniya yo'lini qidirishni boshlashdi. Ularda 5% как раз таки bilasiz, ko'p приложениyada agar chet eldan перевод bo'lsa, nafaqat 1%, 2%, 3%dan ham protsent olinadi. Oktobank orqali to'lovni yo'lga qildik. Это nafaqat turistlarga qulay, no и даже byudjet tarafdan ham ancha qulaylik yaratib berishdi. Birinchidan O'zbekistondagi yoki bo'lmasa chet eldagi to'lovlar uzluksiz tez o'tadi. Ikkinchidan qo'llab-quvvatlash jamoasi doimiy aloqada va sodir bo'lgan muammolarni juda ham tez hal qilib bera oladi. Va hozirgi kunda nafaqat Saudiya Arabistondan, balki Afrikadan ham to'lovlar qabul qilamiz, Qozog'istondan to'lovlar qabul qilamiz. Ya'ni bizga Oktobank bizani kengayishimizga imkoniyat yaratib berdi. Shuning uchun Oktobankka bu uchun minnatdorchilik bildiramiz. Xodimlar tez javob berishadi. То есть tekshirib berishi mumkin, pul tushdimi yoki tushmadimi, shunga qarab biz ishimizni davom etishimiz mumkin. Minuslar yo'q. Postemasi haligacha. Chunki hali oplata bilan unaqa problema bo'lgan ham yo'q. Haqiqatan ham demak xodimlar tez javob berishadi. Boshida to'g'ri ulanayotganimizda ozgina tushunmovchilik bo'lib qoldi. Ya'ni bir marta emas, 2 marta bankka borish to'g'ri keldi. Oktobank ekvayringi stabil ishlab kelayotganligi uchun ham bu narsalarni yuvib ketdi desam bo'lar. Oktobank jamoasiga kirib kelayotgan yangi 2026-yilda omad tilayman. Bizani hamkorligimiz har doim davomiy bo'lsin. Oktobank jamoasini kirib kelayotgan 2026-yil bilan jamoamiz nomidan tabriklayman. Oktobank bilan kelajakda hamkorlikda davom ettirish niyatimiz bor. O'z ustidan ishlaydigan kompaniya doimo o'sadi. Shuning uchun bu yo'lda to'xtamanglar. Kelgusida omad tilaymiz Oktobank jamoasiga.